Bittasi, mana yana bittasi. 15 mart chiqqan g'olib. Mana bularni ko'ring. Nechi puldan berasiz? Mana bu qizil. Dumi sal tikka, 4 kilo 200 dan ziyod. Bu 4,5 kilo. Hozir yana bittasi bor, uni ham ko'rsataman. Mana bu uchinchisi, pepel, sal oqrog'i bu. Bu 4 kilo 200 chiqdi u kuni. Bundan bir hafta oldin. Mana. Mana shu uchovini bitta joyga xohlasalaringiz ko'ringizlar. Mana bu bittasi hali qizil kelyapti. Ular ichiga birinchi shef. Sal yuragi butun. Mana bu oq pepel eng qo'rqog'i. Yana bitta maydachasi bor, 3 kilo u. Uncha haligi emas.